Assalomu alaykum. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi axborot tizimini loyihalash tushunchalari. Rejamizning birinchisi axborot tizimini loyihalash tushunchasi. Ikkinchisi tizimli reja bo'yicha loyihani qora quti sifatida tasvirlash. Uchinchisi loyihalarning klassifikatsiyasi. Har bir tashkilotni o'zaro harakatda bo'lgan elementlar quyi bo'limlar majmuasi sifatida ko'rish mumkin va bu elementlarning har biri o'zining murakkab strukturasiga ega bo'lishi mumkin. Umumiy holda ushbu quyi bo'limlar orasida 3 turdagi aloqalarni ajratib ko'rsatish mumkin. Birinchisi funksional aloqalar. Ular har bir quyi tizim yagona jarayon uchun aniq ko'rinishdagi ishni bajaradi. İkincisi, axborot aloqalari. Quyi bo'limlar o'zaro axborot almashadi. Masalan, hujjatlar, fakslar, ma'lumotlar va hokazo. Keyingisi, tashqi aloqalar. Ayrim quyi tizimlar tashqi tizimlar bilan o'zaro harakatda bo'ladi va bunday aloqalarning ham axborotli, ham funksional bo'lishi mumkin. Umumiy holda axborot tizimlarini ishlab chiqish jarayoni ikkita nuqtai nazardan ko'riladi. Birinchisi, ishlab chiquvchilar harakatining mazmuni bo'yicha ushbu holatda ishlab chiqish jarayonining static yo'sinlari ko'rib chiqiladi. Masalan, terminlarda tavsiflanadi: bajaruvchilar, harakatlar, ketma-ketlik va hokazolar. Ikkinchisi, ishlab chiqiladigan tizimning vaqti va hayotiy sikli bosqichlari bo'yicha ushbu holatda ishlab chiqishning dinamik tashkil etish jarayoni ko'riladi. Terminlarda, sikllarda, bosqichlar, etaplar va hokazolarda ko'riladi. Loyihani boshqarish. Loyihani boshqarish tashkilotning axborot tizimi loyiha sifatida qaraladi. Loyihani boshqarish va hayotiy sikl fazalarining xususiyatlari umumiy hisoblanadi. Shuning uchun loyihani boshqarishning umumiy masalalarini ko'rib chiqish mumkin. Loyihani boshqarish obyekti sifatida uning quyidagi farqli xususiyatlarini ajratib ko'rsatish mumkin bo'ladi. Birinchisi, o'zgaruvchanlik. Ya'ni tizimni maqsadga yo'naltirilgan tarzda mavjud holatidan ayrim istalgan muqobil holatiga o'tkazish. Keyingisi, yakuniy maqsadning chegaralanganligi. Keyingisi, davomiylikni chegaralanganligi. Keyingisi, byudjetning chegaralanganligi. Keyingisi, talab etilgan resurslarning chegaralanganligi. Keyingisi, loyiha amalga oshiriladigan tashkilot uchun yangilikning mavjudligi. Keyingisi, komplekslik, majmualik. Loyihaning natijasiga va jarayonga bevosita va bilvosita ta'sir etuvchi ko'p sonli faktorlarning mavjudligi. Keyingisi, huquqiy va tashkiliy ta'minot loyihani amalga oshirish vaqtida spetsifik tashkiliy strukturani yaratish. O'zgaruvchanlik bo'limida tizimni, masalan, mavjud holatidan istalgan muqobil holatga o'tkazishda axborot tizimi o'sha talab darajasida kelishi uchun, talab darajasiga keltirish uchun har vaqtda, masalan, o'zgartirib turish mumkin bo'ladi. Yakuniy maqsadning chegaralanganligi. Hozirki o'zgaruvchanlikka o'xshagan yakuniy maqsadning chegaralanganligi bu yerda axborot tizimida har doim, masalan, kerakli o'sha korxonaning talabidan kelib chiqib, bu yerda yakuniy maqsad, masalan, chegaralab olinmaydi, chunki axborot tizimi o'sha buyurtmachining talabiga ko'ra yana qayta, masalan, o'zgartirib turilishi mumkin. Qo'shimcha qo'shib turilishi mumkin. Davomiylikni chegaralanganligi ham xuddi shunday, har biriga o'zaro bog'langan bo'lib,
o'zgaruvchanlik yakuniy maqsadga, o'sha davomiylikni chegaralanganligi o'zaro bir-biri bilan bog'langan bo'ladi. Keyingisi, byudjetning chegaralanganligi, byudjetning chegaralanganligida bu yerda asosan, masalan, buyurtmachi axborot tizimini ishlab chiquvchilarni, masalan, kerakli, masalan, byudjet o'sha talabdan kelib chiqib, xarajatlarni qoplay olmasligi tushuniladi. Keyingisi, talab etilgan resurslarning chegaralanganligi. Talab etilgan resurslar, masalan, korxonada kerakli o'sha texnik holatdan kelib chiqib, masalan, axborot tizimini ishlab chiqish kerak bo'ladi. Chunki bu yerda axborot tizimini ishlab chiqishda o'sha tegishli texnik holatdagi kompyuterlarning talabi ham o'sha javob berishi dasturning talabiga javob berishi mumkin bo'ladi. Loyiha amalga oshiriladigan tashkilot uchun yangilikning mavjudligi. Bu yerda loyiha amalga oshirilayotgan paytda, masalan, qanaqadir yana yangilik qo'shish holati mavjudligi asos qilib olinadi. Keyingisi komplekslik, ya'ni majmualilik. Korxona ma'lumotlarni axborot tizimini, ya'ni dasturchiga yetkazib berilayotgan paytda o'sha jarayon bevosita va bilvosita ta'sir etuvchi ko'p sonli faktorlarning mavjudligi deyilyapti bu yerda. O'sha loyihaning natijasiga qarab o'sha majmua korxonadagi har bir axborot tizimiga kiritiladigan ma'lumotlarni o'z ichiga qamrab oladi. Huquqiy va tashkiliy ta'minot loyihani amalga oshirish vaqtida spesifik tashkiliy strukturani yaratish. Ya'ni bu yerda o'sha korxonani har bir strukturasi, masalan, direktordan boshlab to'g'ri o'sha quyi tizimgacha, masalan, har birini strukturasini ishlab chiqish kerak bo'ladi. Har birining o'zining vazifasini belgilab berish kerak bo'ladi. Mana bu yerda tizimli reja bo'yicha loyihani qora quti sifatida tasvirlash. Tizimli reja qora quti sifatida tasvirlash mumkin bo'ladi. Chunki qachonki uning kirish yo'lida texnik talablar va moliyalash shartlari joylashsa, chiqish yo'lida talab etilgan natija belgilanadi. Bu yerda, mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan rasmda, ya'ni loyiha asos qilib olinyapti va bu yerda har biri, masalan, boshqaruv, texnik talablar, har birini resurslar va oxirida natija bizga ko'rinadi. Loyihalarning klassifikatsiyasi. Loyihalar turli belgilar bo'yicha belgilanishi mumkin. Ularning asosiylarini ko'rib chiqamiz. Birinchisi loyiha sinfi. Loyiha sinfi loyihaning tartibi va strukturasi asosida aniqlanadi. Loyiha sinfi ikkiga bo'linadi. Mana loyiha, alohida loyiha bo'lib, ixtiyoriy tipdagi, ko'rinishdagi va masshtabdagi bo'lishi mumkin. Multiloyiha, majmuali loyiha bo'lib, bir qator mono loyihalardan tashkil topadi. Loyiha tipi, ikkinchisi, faoliyat turi bo'yicha aniqlanadi. Loyiha tipi 5ta tip bo'yicha ajratish mumkin. Birinchisi texnik, keyingisi tashkiliy, keyingisi iqtisodiy, keyingisi ijtimoiy, keyingisi aralash. Uchinchisi loyiha masshtabi. Moliyalashtirish hajmi va qatnashuvchilar soni bilan aniqlanadi. Ular katta va kichik loyihalarga bo'linadi. E'tiboringiz uchun rahmat.